quyon ishqibozlari hozir quyonlarni ichi ketishiga dori tayinlashni o'rgatadilar akam. Bu judayam dolzarb muammo, o'zinglar bilasizlar. Quyonlarni eng katta problemasi o'pkasi rinita bo'lsa, ikkinchi asosiy problema bularni o'sha ichi ketishi. Ichi ketishi, hazm funksiyalarini buzilishi eng nozik taraflari o'zida bilamiz. Nafas yo'li bo'lsa birinchisi, ikkinchisi ichki ketish, o'sha hazm funksiyalarini tez buzilishi. Mana bu odam aptekasida sotilar ekan, sal pul qimmatroq ekan, 70-80 ming atrofida ekan. Hozir tayinlab ber. Lekin juda ko'p narsaga yetadi. Mana shu kichkina qoshiq, hop, bu qoshig'imizni dozator, menimcha 1 gramli bo'lishi kerak bu dozator. 1 gramli, mana 1 gram dozatorda buni ichida 1 gram ham olmadik, lekin o'zi aslida, chunki shu uchun butun idishdagi necha 12 gramda bu bitta olib qo'ysak. Kichkina qoshuvchasida, o'zini qoshuvchasida, qoshuvda yo'q, o'ziniki emas, lekin o'ziniki emas. Prosta men boshqa dorilarnikini olib qo'yganman, bitta dona soldik tagida bo'ldi. Qaynagan suvdan oddiy o'zani bifidum idish, bifidum idishi deb mana to'ldirib soldik. Ozgina chayqatishga joy qoldi. Mana bu amalda sinaldi, rezultati zo'r bo'ldi, to'g'rimi? Sinov bo'ldi, chunki bu 70-80 foizda zo'r yordam beryapti. Mana bu suyuqlik tayyorlanganda ko'pincha dorilar 12 soatda ishlatsa aynidi, u yog'i ishlatmaydi deydi. Bu 48 soatgacha. 48 soat. Xo'p, vaqtimiz tugayapti. Nechta mahal berilamiz bir kunda? Farqi yo'q, 3 mahal beringlar, 1 gramdan. 1 gramdan a? Bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Keyingi press ochdik, tayyorladik. Bo'ldi, hozirdan shunday suyuqlik beramiz. Bo'ldi mana. Ichi ketayotgan bo'lsa quyoninglarni boyagi tayinlagan dorimizdan mana 1 gram tortdik. Quyonni qulog'idan ushlab olindi, chunki mana tomog'igacha olib kirdim, chiqarib yubormaydi o'sha. Chuvardi, to'kmadi, hech narsa qilmadi. Kiyimingizga ehtiyot bo'linglar, ichi ketayotgan. O'zi quyonchilar maxsus kiyimlarni kiyib olsanglar yana yaxshi bo'ldi. Mana bu rangi satin fex deydi, bu abzor qilinmagan, bu hammada yo'q, okam ularda bor. Oq sating mana. Mana oq sating. Gavana sating. Chinchilla, voy, вообще chinchillaga gap bo'lishi mumkin emas, luksga вообще. Bu Toshkent shahrida eng qimmat quyonlar mana mashhurda. Yillari qolgani.